Aziz yurtdoshlar, siz uchun ajoyib yangilik. Dodasi TV axborot portali ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'layotgan murojaatlar soni ko'paygani sababli, mazkur murojaatlar uchun maxsus endi siz bevosita bizning hamkorimizga aylanishingiz mumkin. Murojaatlar, shikoyatlar, favqulodda holatlar bo'yicha mavjud foto, audio, video va matnli xabarlaringizni quyidagi messenjerlar orqali jo'natishingiz mumkin. Shu manzillarga yuboring va barchani bundan ogoh qiling. Dodasi TV muammolarga birgalikda yechim topamiz. Bizga 15-may kuni Marhamat tumanidan murojaat kelib tushdi. Bu murojaatni o'rganish maqsadida biz Andijon viloyati Marhamat tumaniga tashrif buyurdik. U yerdagi fuqarolar hammasi vahimaga tushib qolgan. Kechasi insonlarning tinchligini buzayotgan nima bo'lishi mumkin? Bugungi murojaatimizda shunga oydinlik kiritamiz. Assalomu alaykum. Dodasi TV kanalining aziz obunachilari, mana ko'rib turganlaringdek, bizga kelib tushgan murojaatlar bo'yicha biz hozirgi paytda Marhamat tumaniga, ya'ni Andijon viloyati Marhamat tumaniga yetib keldik. Aytishlaricha, bu yerda chamasi kechki 1:30 lardan tonggi 3:30 largacha bu yerda qandaydir sharpa insonlarni qo'rqitar ekan. Bu narsa qanchalik rost yoki yolg'onligini bugun o'rganamiz. Men Yo'ldashi va Munira Yuvosh mahalla ko'p qavatli domlarning damkomi bo'lib ishlayman. Shu roza kirgan oydan boshlab bizni qandaydir sharpa qo'rqitib kelyapti. Shaxsan o'zim ashi sharpani orqa tomonidan ko'rdim. Qolgan paytlarda kechasi soat 1dan o'tgan paytda kelib har bir xonadonni taqillatib, aynagidanmi, eshigidanmi taqillatib qo'rqityapti. Biz ichki ishlarga murojaat qildik. Ichki ishlar xodimlari posbonlar bilan kelib biz bilan yonma-yon turib navbatda turishdi. Lekin ular ketgandan keyin ularni kelib ketish paytini ham bilib, ular ketgandan keyin yana shu ishini takrorlab qo'rqitishni boshlayapti. Biz o'zimizni tinchligimizni himoya qilish maqsadida sizlarga murojaat qildik. Meni nevaram bir kun gilos tergani chiqib, ashetta jicha istimalab qoldi. Men uni tashqariga olib chiqdim. Soat shu 12:30larida bolalar maydonchasida boshiga kapuchonka kiyib olgan nochadan kelgan bir kishi turgan ekan. Nevaram ko'rsatdi. Men fanarni solsam, menga teskari qarab oldi. "Hey, kimsan? Bu yerga nimaga kelding?" desam, javob bermadi. Oldiga borgani qo'rqdim. Shu kundan boshlab hammamizni bezovta qilishdi boshladi. Shaxsan o'zimni aynagimdan beligacha chiqib qo'rqitdi, aynadi, taraxlatib. Men o'g'lim bilan yugurib chiqibdim. O'g'lim quladi, yetalmadi. Qayoqqadir g'oyib bo'ldi. Roza kirdi. Mana shu bir oyda ichidan roza oyi kirgan kundan boshlab tinchimiz yo'qoldi. Oldim, mana 36 yildan beri shu yerda yashab damkomlik qilib kelyapman. Bunaqa holat hech qachon ro'y bermagan. Soat 1:20lardan boshlaydi. Har kuni bir xil vaqtda boshlayapti. Kecha ham mana o'zingiz eshitdingiz, 1:10 da keldi. Qolgan soat 3 gachada 3dan keyin hamma saharlikka turgan paytda jimib qoladi. Ashu murojaat qilgan ko'rmas. Bir hafta ichki ishlarga xabar bermadik. O'zimiz tinchitamiz dedik. Qarasak qo'limizdan hech narsa kelmadi. Bolalarning kuchi ham ozlik qildi. Ichki ishlarga murojaat qildik. Ichki ishlar posbonlari bilan soat 11 da kelib, to 3 gacha biz bilan navbatchilik qilishdi. Bir hafta nima bo'lsa, shu 10 kun, 15 kun birga turishdi. Yong'irda ham turishdi bechoralar navbatchilik qilib. Bitta posbon, bitta o'zimizdan fuqarolarni bitta ko'chaga uchastkovoy o'zi bitta bola bilan mana shu yerda aylanib yurdi. Har bir ko'chaga posbonlar bilan bolalarni qo'yib navbatchilik qilishdi bechoralar. Lekin ular ham baribir shu voqea qaytalanyapti-da. Men Yulbarsa Mavjudaxonman. 4-chi domda yashayman, shu yerning fuqarosiman. O'g'lim soat 10:30 da xoliga o'tish uchun chiqqanda xolining yonida domli bor. Mana shu domlida bunday qilib oq kiyingan holda qaytib chiqishida ko'rgan, o'tirgan ekan. Hali qo'rqib ketgani o'zini ushlab, "Ha, nimaga, nima qilyapsiz?" deganda shunaqa tez qochgan hali. U bitmagan uy bor, ashiddan qochib katta ko'chaga chiqib ketgani bilingan yugurib-da. Qo'rqmadim oy deb keldi-yu, lekin yetti akalariga hali oxiri tukimgacha nima bo'lib ketdim deb hozir ham rangi o'ziga kelmayapti-da. Keyin undan 2 kun oldin nima saharlikka turganimizda ikkita qo'shnimiz derazalarini taydi. Shu bunday qilib shag'al o'ynab shiqiratib turibdi. U qo'shni bu qo'shniga telefon qilib, "Kamol opa, qarang, aylin tayda bir o'tiribdi." U ham ko'ribdi. Keyin telefonlashib bir-biriga uchraguncha qochib ketyapti-da, hech kim ushlamayapti. Mana tinchimiz yo'q, halovatimiz yo'qolgan.
tunlarda chiqolmayapmiz hovlilarga ham. Shunaqa voqealar bo'lyapti. Ro'zani qanday o'tkizib bilmaymiz, to'g'risi. Tashavorishdan ham qo'rqdim dedi. Bir qadam turibdi dedi. Shu tashavorsa ham tashavor, lekin ushab o'zimni dedi. Nima kerak debdi. Degandan keyin shunaqa tez qochdi dedi. Oqib kiyingani ko'rinyapti dedi. Shit-shit qilib uchib yurgani ko'rinyapti dedi. Odammi, insjinsmi bilmadik. Chiqardik tumdilar bilan. Ocha qon chiqarmadik-ku, xolvetlar chalpay qilib tarqatib chiqardik. Qur'on o'qidik. Qur'on tushirib qilyapmiz eskichalarni qildik. Keyin undan keyin ham takrorlandi. Bugun lekin bizda masu berigi 3-chi domda takrorlanibdi. Hozir biz bilmayapmiz yoki e'tibor bermay qo'ydik. Xotirjam bo'lib qoldik, bilmadik. Lekin bular ko'rishibdi. Endi bizda bo'lishibdi. Sizni gumoningiz qanaqa? U sharpa desin yoki inson? Shaxs. Menimcha shaxs sharpa bo'lmar ekan, chunki roza payti chiqqan sharpa mumkin emas bo'lishi deyapti. Tez yurishidan hayronimizda tushunalmayapmiz, to'g'risi. Tushunmayapmiz. Hamma ko'cha ko'yda ham mana shu bizning domda voqea naqa og'zida yuribdi, mishmish. Hamma so'rayapti, ishga borsak ham nima bo'ldi, ish nima uylaringda tinchmi deb naqa so'rashyapti-da. Mahallalarda ham bo'lyapti ekan deb eshityapmiz. Lekin aniq biror qaysi shaxs ko'rganini bilmayapti. Men ham shu domda yashayman. 4 yildan beri yashayman. Kechqurun haqiqatda is chiqardik, insjis makanda. Shu is chiqarganimizdan keyin ham soat 1 10da kechqurun 2 marta taqqilatishdi. Oynaga mi 2 marta taqqilatishdi. Yosh bolalarim bor. Mana uyda qo'rqib uxlay olmayapmiz, hovliga chiqarmayapmiz kechqurun. Men Marhamat tuman ichki ishlar bo'lim boshlig'i yosh tamasabochi o'rinbosari kapitan Umarjon Zuhriddin bo'laman. Qushchi mahalla fuqarolar yig'inida fuqarolar tomonidan haqiqatda bir noma'lum shaxs tomonidan, ya'ni uylarni bezda qilish holatlari to'g'risida vizit berildi 3-4 kun oldin. Bu bo'yicha bundan tashqari viloyatimizda xavfsiz hudud konsepsiyasi, buni natijasida Marhamat tumanida ham xavfsiz hudud tajribasini yaratish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilishi natijasida aynan Qushchi mahalla fuqarolar yig'inida berilgan vizitga asosan bu yerda qo'shimcha PPN naryadlari kuchaytirildi, kuzatuv kameralari o'rnatildi va fuqarolar tomonidan berilgan vizitga asosan, ya'ni chaqiruvga asosan kuchaytiruvda amalga oshirilgan ishlar natijasida gumonlanuvchi shaxs hozirgi kunda ushlanib, u bilan tezkor tergov suhbatlar amalga oshirilib borilmoqda. Hozirgi kunda buni ta'sir chorasi albatta bo'ladi. Gumonlanuvchi shaxs analik kiritildi. Bu ijtimoiy xavfli ruhiy kasal sifatida belgilangan, unga murabbiy tayinlangan, bahor mavsumi bo'lganligi sababli uni ruhiy holati o'zgarish bo'lganligi uchun davolash muassasasiga joylashtirish masalasi ko'tarilyapti hozir. Surishtiruvlar natijasida kapitan Umarjonov Zuhriddin aytishicha, bu sharpa emas, balki ruhiy nosog'lom inson. Uni ushladik, hozir ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yotqizdik degan gapini eshitib, biz xursand bo'lgan edik. Lekin afsuski, oradan bir hafta o'tib-o'tmas, fuqarolar bizga yana murojaat qilishdi. Yo'ldosh va Munira aytishicha, yana bu hol takrorlanib turgani va bu yanada kuchayganini aytib o'tdi. Hali qo'rqitadigan odam nima qilib? Ha, opajon, sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, Mashhurbek, kundan kunga oshib ketyapti u narsa. Lekin hech kim chora ko'rmagancha nima nariga 4-chi domdagi ikkita bolali bolasi bor juvon o'zidan ketib ting taqqillatganiga sudirga berib skoriy chaqirib rasmlarga oldik. Ashinda ham chora ko'rmayapti. Mahallaning eshiklarini ochib ichkariga kirib uylarda aynilarini taqillatyapti. Hamma nima qildi? Yana ichki ishlarga chiqdim. Uchastkovoyga chaqirdim. Ali skoriy kelgan paytida ham chaqirdim. Holatni ko'rdim, lekin chora ko'rmayapti. Amin bo'lganimizdek, bu yerda rostdan ham sharpalar kechasi insonlarni qo'rqitar ekan. Hozirgi paytda bu yerdagi fuqarolar hammasi bundan norozi. Aynan fuqarolarning ko'pchiligi qo'rqqanidan bizga ma'lumot bera olmadi. Aziz yurtdoshlar, hozirgi paytda biz mutasaddilardan aniq bir xulosani oldik. Bir oy mobaynida bu yerda kuzatuv kameralari hamda xodimlarning profilaktik ishlari olib borilar ekan. Mutasaddilar albatta bu muammoni hal qiladi degan umiddamiz. Biz ijodiy guruhimiz bilan bir oydan keyin yana Marhamat tumaniga qaytamiz. Sizlar bilan Dodasa TV kanalida Mashhurbek Nazarov bo'ldi.
Aziz yurtdoshlar, siz uchun ajoyib yangilik. Dodasi TV axborot portali ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'layotgan murojaatlar soni ko'paygani sababli, mazkur murojaatlar uchun maxsus endi siz bevosita bizning hamkorimizga aylanishingiz mumkin. Murojaatlar, shikoyatlar, favqulodda holatlar bo'yicha mavjud foto, audio, video va matnli xabarlaringizni quyidagi messenjerlar orqali jo'natishingiz mumkin. Shu manzillarga yuboring va barchani bundan ogoh qiling. Dodasi TV muammolarga birgalikda yechim topamiz.